Assalomu alaykum aziz ayollar, aziz opa-singillar. Ayniqsa Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi barcha bo'limlarda ishlayotgan aziz onalarimiz, aziz opalarimiz, singillarimiz. Sizlarni kirib kelayotgan 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni bayrami bilan chin qalbimizdan o'zimiz, oilamiz va barcha san'atkor do'stlarimiz nomidan qizg'in muborakbod etamiz. Sizlarga sog'lik, salomatlik, metin bardosh. Bu zahmatli va albatta faxrli ishlaringizda sizlarga Allohdan kuch-quvvat, sog'lik, salomatlik tilaymiz. Biz erkaklar sizlarni yil davomida 365 kun mana shunday tabriklasak, e'zozlasak, qadrlasak ham baribir kam. Sizlar bundan-da ziyodasiga, bundan-da yaxshisiga, bundan-da zo'riga albatta loyiqsizlar. Bizlarni baxtimizga sog' bo'ling aziz onalarimiz, aziz ayollarimiz, singillarimiz. Sizlarni mana shunday bahor bayramidek ajoyib bayramlar, ajoyib to'ylar, xonadonlaringizda bo'ladigan yaxshi kunlar hech qachon tark etmasin. Biz san'atkorlar sizlarni yaxshi kunlaringizda borib, ana shunday quvonib turgan paytlaringizda yoningizda sherik bo'lib turish bizaga ham nasib etsin. Yana bir bor, bayramingiz muborak bo'lsin aziz ayollar.